Koronavirusdan saqlanishning eng maqbul yo'llaridan biri karantin talablariga qat'iy amal qilishdir. Tibbiy niqob taqish, ijtimoiy masofa saqlash zarurligini bugun hamma yaxshi biladi. Ammo aholi orasida bunga befarq qarayotganlar ham uchrab turibdi. Bugun fuqarolarimizda daxldorlik hissi qay darajada? Ular belgilangan karantin qoidalariga qanchalik amal qilmoqdalar? Shu kabi savollarga poytaxtimizning Shayxontohur tumanida joylashgan Chorsu dehqon bozorida ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda o'tkazilgan reyd davomida javob topishimiz mumkin. Karantin qoidalari haqida ommaviy axborot vositalari, qolaversa, mahalla va ko'p qavatli uylar orasida olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramay, hali hanuz uning mas'uliyatini to'liq anglamagan. Karantin qoidalariga amal qilmayotgan fuqarolar afsuski ko'p uchramoqda. Bozorlar aholi gavjum bo'ladigan joylardan hisoblanadi. Tizim vakillari hududda profilaktik tadbirlar o'tkazishyapti. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro. Karantin qoidalari qat'iy bo'lmagani sababli maslahat xorijiy so'raymiz. Taholimiz bo'lsam o'zingiz. Bozordagi haqiqiy holat o'rganib chiqildi. Mavjud tartib qoidalar qanchalik aytilmasin, aksariyat sotuvchi va xaridorlar niqob taqishni unutishgan yoki xohlashmayapti. Amaldagi qonunchilikka ko'ra esa qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy yoki jinoiy javobgarlik bor. Bu borada muntazam ravishda ogohlantirish ishlari olib borilyapti. Ammo shunga qaramasdan niqob taqish qoidalarini buzgan fuqarolar hamon qayd etilyapti. Niqob taqish qoidalari buzilgani yetmaganidek, sanitariya qoidalariga ham amal qilinmayotganligi ko'rinib turibdi. Umumiy ovqatlanish shoxobchalarida ham sotuvchilar niqobsiz bo'lganliklari fosh etilib, ularga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bu kabi tadbirlar hududlarda davom etyapti.